Navoiy viloyati Nurota tumani hududidan o'tgan avtomobil yo'lida haydovchining e'tiborsizligi va yo'lning xavfli burilishiga kelib boshqaruvni eplay olmasligi natijasida yo'l transport hodisasi sodir bo'ldi. Soat taxminan 10:30 larda Jizzax viloyatiga tegishli bo'lgan Nexia rusumli avtomashina Forish Nurota yo'nalishi bo'yicha harakatlanib kelayotib, tezlikni hisobga olmagan natijasida yo'lning o'ng tomoniga chiqib ag'darildi. Natijada avtomashinada yo'lovchi sifatida kelayotgan haydovchining 1946-yilda tug'ilgan onasi voqea joyida vafot etdi. Hozirda mazkur holat yuzasidan Nurota tumani ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. 436 avtomobil yo'lining 184-kilometr yo'l transport hodisasi sodir bo'lgan. Bu yo'lga kelsak, yo'lning parametrlari qoplamaning 8 metr yana va bochini 2 metrdan. Yo'l chiziqlari chizilgan. Avtohalokatdan so'ng transport vositasi ayanchli ko'rinishga kelib qolgan. Uni ta'mirlash avvalgi holatiga qaytarish mumkindir, biroq unda halok bo'lgan fuqaronichi? Xulosa o'zingizdan.